Manga shu desalaringiz, bitta yaxshi kelishgan, bo'ylari shunaqa uzun, chiroyli bir erkak kerak. Faqat bitta shartim bor: ingliz tilini bilishi kerak, man bilan muloqotda bo'lishi kerak, chunki man bu yerda qiynalyapman. Unaqa расход pasxodlari o'zimdan, manga kerak emas unaqa расход, ko'chada olib yurish, gul pul, hamma narsa o'zimdan. Faqat man bilan muloqotda bo'lishi kerak. Ha, mana manda o'sha siz izlayotgan onasi o'pmagan erkak. Ey, любой shartingizga roziman borku. Shu yerdan olib ketsangiz bo'ldi. Ingliz tilimi? Ingliz tili menga ona tilimdek bo'lib ketgan. Bitta savol bering, 2 sekundda javob beraman. Zubidayu. I want very beautiful, very good man. No cheap. Only blah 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 blah. I want man. Oh yes, come on, come on, baby. Oh my God. Fuck you. Qalay? Kinolarda o'rganganman. Yorib qo'ydimmi?